Ochvoring deyapmiz ko'paytirib. Boshqa gap so'z ko'rdingiz, доказать qilib bering. Chakalab qo'ying deganimiz yo'q. Sizlar gaplaringga o'rinli noto'g'ri tushunardim. O'sha yerda yuribdi deganingizga 6da kelganda yo'q edi dedim xolos. Endi bilmadim endi nima San yo'q deyapsiz. Hozir 6da keldim, chiqqan yo'q deyapman. Ana shunaqa. Gapimga javob berdimmi? U 2dan Bizchi beri biz yuribdi javob deyapsizmi? bermadikmi? 2dan beri yurgan yo'q demayapmanmi men? Yo, endi boshqa yoqqa burmaylik, Sen keyin gap to'g'ri. Man uni sizga ham bizga ham bo'lsin, suv jiyanim. Ey, Musulmon qo'l axir, ey. Mani u nimaga o'tyapti u? Alo. Dimlab olganmi bu? Yo, yuring, nechta aholi shu suvga qarab o'tiribdi. Shu suvga Katta kilonkam bor mana, eshikka o'ting. Dimlab olgan yo'q chakkalar. Insof qilyapman. Tushunmadim. Hali velosipedda bola keldimi, profil yozilgan kulishda o'sha ko'rdi dimlayapti. Hozir gaplashamiz. Hayda. Ey, shu qo'shing. Ey, siz hozir men sizni bitta malakkanligingizga hurmat qilyapman. Ya, jon aka, Yo, siz sizni kecha ham malakkanligingizga kelgansiz, hurmat. bo'lganingiz yo'q. Kecha ham ne? Ya hozir ochyapman qahramondan keyin. Endi hozir ko'pchilikka Ha, ketayotgan. bo'pti, uni ko'tarib baqa to'saylik bo'lmasa. Bo'ldi.